Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga aytib beradigan voqeam real hayotda bo'lib o'tgan. Buni menga bir muxlisimiz aytib berdi. Bu voqea shu insonning hayotida bo'lib o'tgan. Bizning qishloqda Jasur ismli bola bor. Uning bir qo'li ishlamas edi, va oyog'i ham cho'loq edi. Buni nega aytayotganimni esa hozir tushunib olasiz. Salom, men Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Obikandi qishlog'ida yashayman. Sizlarga hayotimda bo'lgan voqeani aytib bermoqchiman. Bu voqea umuman to'qima hikoya emas, mening hayotimda bo'lgan real voqea. Uylanganimga 5 yil bo'ldi, bitta farzandim ham bor, 3.5 yosh. Sizlarga buni aytishimdan maqsad, o'sha hayotimda bo'lib o'tgan qo'rqinchli voqea uylanganimdan so'ng boshlangan. Yangi kuyovman, o'zingiz bilasiz, yangi kelin kuyovlar 40 kun chilla tutishi kerak. Kechqurun hattoki iloji boricha uy atrofida ham yolg'iz yurmasligi kerak. Lekin men bir kuni ko'chaga chiqdim va bundan qattiq afsusdaman. To'yim bo'lganiga 2 hafta bo'ldi. Bir kuni uyimizga, ya'ni menga qo'shni qishloqdan bir yaqin o'rtog'im to'yiga aytib ketdi. U juda tayin qilib bormasam xafa bo'lishini aytdi. Men bo'ldi boraman albatta deb uni ishontirib jo'natdim. Va o'sha kuni soat 16:00 da men o'sha do'stimning to'yiga borishga tayyorgarlik ko'ra boshladim. Kiyimlarimni kiyib, mashinani zavat qilib, endi uydan chiqmoqchi bo'lgan edim. Bormaysan deb aytdilar oyim. Nega dedim? Chillasan, chillani bo'lsiz yaxshilikka olib kelmaydi dedilar. Men bormasam bo'lmasligini, do'stim xafa bo'lishini aytib, mashinani yurg'asib uydan chiqib ketdim. To'yxonaga ham bordim. O'ynab, mazza qilib yeb ichdik. Men spirtli ichimlik ichmaganman. Hatto tamaki mahsulotlarini ham chekmayman. To'y ham tugadi va men uyga qarab yo'lga tushdim. Hammasi yaxshi bo'layotgan edi, toki o'sha la'nati ikki qabriston o'rtasidagi yo'lga yetib kelmagunimcha. Men o'sha yerga yaqinlashar ekanman, negadir ko'nglim boshqacha bo'la boshladi. O'zimni qo'lga olib ketaverdim. Shu vaqt ikki qabriston to'g'risiga kelgan edimki, menga bir odam qo'l ko'tarib turar edi. Men kim ekan deb to'xtadim. U uzoqda edi. U yaqinlashib kela boshlagach men uni tanidim. Bu Jasur edi. U cho'loqlanmas, qo'li ham ishlar edi. Va men tomonga sekin kela boshladi. Buni ko'rib haligi qo'shnim aytgan gaplar xayolimga keldi. Va men juda qo'rqib ketdim. Rul ushlab turgan qo'llarim qaltiray boshladi. U esa menga yaqinlashib qolgandi. Shunda qattiq baqirib yubordim. U esa kuldi va uyg'on, qandaydir ovozda seni o'ldiraman dedi. Mashinani gazini bosdim va katta tezlikda undan uzoqlashdim. Qishlog'imizni olib tushadigan yo'lga yetib keldim. Mashinani sekinlashtirdim va orqamga qaradim. Yaqin atrofda u yo'q edi. Uni ko'rib mashinani qishloqqa kiraverish yo'ligacha qanday katta tezlikda haydab kelganimni bilmayman. Shunday qilib sekin qishloqqa kirdim. Uzoqdan uyim ham ko'rinib turardi. Bu ahvolda uyga kirmay deb o'zimga ozgina kelib olish uchun mashinani ko'prikdan o'tib to'xtatdim. Va negadir qattiq qo'rqqanimdanmi bilmadim, juda chanqab ketdim. Odatda mashinada har doim baklashkada suv turar edi. Men suvni qidirdim, aksiga olib negadir baklashkani topa olmadim. Stenaga o'tirgan holda yon sidena tayiga tushib ketdim ekan deb qaray boshladim. Shu vaqt orqa o'rindiqda bir odamni ovozi eshitildi. Meni qo'rquv judayam kuchaydi. U odam menga shunday qidiryapsanmi deya kulib baklashgani to'la suvni uzatdi. U Jasur edi. Men qattiq qo'rqqanimdan baqirib yubordim va mashinani gazini bosdim.
Hech qancha vaqt o'tmay mashinam nimagadir urildi va men boshqa hech narsani eslay olmayman. Ko'zlarimni ochganimda esa boshim bog'lanib, bir qo'lim esa gips. Bolnitsada yotar edim. Bu voqeaga ham 3 yil bo'ldi. Shu kechqurun ko'chaga chiqa olmayman. O'sha la'nati ikki qabriston o'rtasidagi yo'lga o'zi haqiqatdan ham qandaydir qora kuchlar bor. Chunki o'sha yerda tez-tez avtohalokat bo'lib turadi. Lekin u yo'lga e'tibor berib qarasangiz, hech avtohalokat bo'ladigan yo'l emas. Chunki reski pavorot yoki burilma yo'l emas. Tekiskina asfalt katta yo'l. Men u ishlarga ham 3 yilcha bo'ldi. U kunlarni unutib ham bo'lgandim. Ammo uyimizga va qishloqqa sadaqa so'rab kelgan bir qariroq lo'li kampir kelmaguncha. U lo'li kampirning gaplari yana meni qo'rqitdi. U kampirni aytishi bo'yicha men qandaydir ajinaning to'riga tushganman. Ko'z tekkanmish. Menga endi iloji yo'qligini, kechikkanimni va umrim ko'pi bilan 5 yilcha qolganini aytdi. Men bundan qo'rqib ketdim. Haligi lo'lini haqoratlab ham tashladim. Shunda u menga jazur bilan bo'lgan voqealarni hammasini aytib berdi. Men karaxt bo'lib qoldim. Buni qayerdan biladi bu kampir degan savol miyamni kemirar edi. Javob esa topilmas edi. Va shunda kampir darvozadan chiqib ketayotib aytgan so'nggi so'zi meni shokka tushirdi. Tayyor tur, u keladi. Va u kelganda meni haqligimga amin bo'lasan dedi-yu chiqib ketdi. Bu voqeaga ham bir oycha bo'ldi. Hozircha yaxshiman. Lekin ko'nglim notinch. Kampirning aytgan so'zlari haligacha qulog'im ostida jaranglab turadi. Bir kunim o'limni eslash bilan o'tadi. Men 1992 yilda tug'ilganman. Yosh bola emasman. Bu hech qanaqa hikoya ham emas. Haqiqiy hayotda bo'lgan voqea. Men aytgan o'sha ikki qabriston oldidan kechasi o'tib jin urib o'lgan bolalar ham topiladi. Hattoki bir yosh qizaloq o'zini osib ham qo'ygan. Bu so'zlardan so'ng endi uxlolmasam ham kerak. Chunki men juda qo'rqayapman. Bular yetmagandek yosh boshimga sayhir ham bo'lib qoldim. Men bu narsalarni hatto dushmanimga ham ravo ko'rmayman. O'sha lo'li kampirni so'zlaridan keyin halovatim yo'q. Har kunim qo'rquv bilan o'tmoqda. Sizlarga bu narsalarni aytib berishimdan maqsadim siz men qilgan xatoni aslo takrorlamang. Chillani o'yin qilmang. Men ham o'shanda oyimga quloq solganimda bu narsalar bo'lmadi. Lekin endi kech. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan bloger 00 bo'ldi. Bu voqeani bizga bir muxlisimiz aytib berdi.